Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Aziz vatandoshlar, yurtdoshlar. Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsin. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga durud va salovatlarimiz bo'lsin. Siz bilan bizga Allohning rahmati, fazli karam bo'lsin. Azizlar, ko'rib turganlaring xurmo daraxti. Azizlar, bir narsa hozir xurmoda oldiga kelganimizda xayolimizga keldi. Mana ko'rib turganlaring xurmoda, ya'ni asl bargini orasidan o'zini himoya qilishlik uchun mana shunday shaklda yumshoqqina, ya'ni o'zini tabiiy bo'lgan holatida mana shunday bir yumshoqqina xurmoda o'zini po'stlog'i bor. Men nima uchun buni aytayapman? Vatandoshlar, bugungilik kunda hammamizning farzandlarimiz bor. Ularni uylaymiz, joylaymiz, qiz uzatamiz, kelin olamiz va hokazo. Mana shularga bugun ko'pincha bu onaxonlarimizga, ya'ni quda andalarga tegishlik. Masalan, qizlarga sep qilyatib, nimalarga e'tibor berishlik kerak? Diniy yondashligimiz kerakmi yoki masalan dunyoviymi? Bizning farzandlarimiz qay usulda yondashsak baxtli bo'ladi? Bularga aytamizki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni hattoyinki olamlarga rahmat qilib yuborilgan zotni ko'rpa to'shaklari, bolish yostiqlari ham ichida aynan mana shu xurmodan ajralib chiqqan, shu yumshoqqina o'ziga xos bo'lgan mana shu narsalar bo'lgan. Bugungi kunda bizga o'xshab par bolish, par yostiqda yotmaganlar yoki Fatima onamiz yoki Oysha onamiz ham aynan ko'rpa to'shaklari, yostiq bolishlarining ichida mana shu shakldagi, ya'ni xurmoda po'stlog'i bo'lgan. Boshqa hech narsa bo'lmagan. Azizlar, ko'zlarimiz ochish davri keldi. Farzandlarimizga biz baxtli olsak, farzandlarimizni baxtli bo'la olsin desak, ularga bugungi kunda ularga yaratib berayotgan sharoitlarimiz baxtli qilmaydi. Balki ularga yoshligidan ta'lim, ilm, bilim va bizni o'zi qo'limizdan kelganimizcha ko'rsatgan chiroyli ta'limimiz ularni baxtli bo'lishlikka yo'l ochib beradi, alhamdulillah. Bu bugungi kunda son sanoqli ko'rpa to'shaklar, mebellar va boshqa idish tovoqlar ularni baxtiga olib boruvchi yo'l emas. Shuning uchun biz aytmoqchi edikki, demak, biz farzandlarimiz baxtli bo'lsin desak, albatta ularga ham diniy, ham dunyoviy ilm egasi qilsak, inshaalloh farzandlarimiz baxtli bo'ladi. Azizlar, barchalarimizning farzandlarimiz baxtli bo'lsin. Kelajakda bizlarni yurtimizga, jamiyatimizga, shariatimizga manfaat yetadigan, demak, olimlardan bo'lib yetsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.